Kats qaynonam ba'ziga erkaklar qilolmaydigan ishni ham qilishni biladi. Даже uyda chiroqni simlari kuyib o'chib qolsa ham o'zlari qo'rqmasdan bemalol ochib tuzatishni biladilar. Va har xil yasaladigan narsalarni juda ham yaxshi ko'radilar. Men radomda yotganimda Kats qaynonam bolamga kravat olib, o'zlari chiroyli qilib yasatib qo'yibdilar. Bugun esa shunaqa narsa oldik, chunki bolam bilan itvachcha oshxonaga ko'p kiradi. Itvachcha kirsa-ku mayli, bolam har xil narsalarni ushlashga harakat qiladi va har bitta shkafni ochishni ham biladi. Bo'yini o'chaligi uchun gazga ham даже qo'li yetishni boshladi. Shuning uchun oshxonani shunaqa narsa bilan bugun bekitib qo'yishga harakat qildik. Buni ham qaynonam o'zlari internetdan topib, o'zlari yasatib, chiroyli qilib qo'ydilar. Qaynonam har safar aytadilar, qaniydi shunaqa yasatish va yaratish joyidan menga ish taklif qilishsa, maza qilib borib ishlagan bo'lardim deydilar. Qaynonam yoshliklarida erlari bilan ajrashgan ekanlar. U paytda yosh bo'lgan ekansiz, nimaga boshqa turmush qurmadingiz deb so'rasam, begona erkak meni bolalarimga otalik qilolmagan bo'lardi deb aytishdi. Shuning uchun ikkita o'g'illarini o'zlari katta qilganlar. Balki shungadir uydagi qiladigan ishlarni o'zlari bilib, hammasini zo'r qiladilar. Men ham qaynonamdan o'rganadigan narsalarim juda ham ko'p deb o'ylayman. Agar video yoqqan bo'lsa, bitta like bosing.